Assalomu alaykum, qadrli opalar, akalar, qadrli do'stlar. Charchamayapsizlarmi? Sovuqlarda kunda qiynalmasdan. Xudo xohlasa sizlarga bir yangilik, xushxabarimiz bor. Men o'z oshxonamni ochdim Qo'rg'ontepa tumaniga. Xudo xohlasa hozir sizlarga ko'rsatib o'taman manzillarimizni. Bu tomon Andijonga, yana keyin Oyim qishlog'i, Qorasuv tomonga ketish tomon. Avtobus, Andijon avtobus stoyankasi. Tushuntiraylik. Bu tomonda esa Xudo xohlasa daryo bo'yi bor. Katta kanal Shahrixonsoy bo'ladi. Xudo xohlasa mana shu yer meni Xudo xohlasa yangi oshxonam bo'ldi. Xudo xohlasa akalar, opalar, mana shu yerda biladigan bo'lsanglar, kelaverasizlar. O'zim xizmatda bo'laman, Xudo xohlasa. Somsa, pirojki, ovqatlarimiz Xudo